что изменилось jamoaga temur kapadze kelganidan so'ng nima o'zgardi qanday kayfiyat hukmronнастроеие я думаю настроение улучшилось menimcha kayfiyat barchada yaxshilandi chunki g'alabalarga erisha boshladik o'yinga munosabat o'yinni olib borish o'zaro tushunish borasida yaxshilanish bor asosiysi g'oya bor kapadzegacha nima bo'lgan edi

kurashayotgani bilinib turadi lokomativ esa xaraktersiz kayfiyatsiz ruhan singan jamoadek taassurot qoldirdihar xil jamoalar bor xarakterli jamoalar bor mag'lub bo'lsa ham o'ynaydi kurashayotgani bilinib turadi lokomativ esa xaraktersiz kayfiyatsiz ruhan singan jaman jamoadek taassurot qoldirdiinkor etmayman tashqaridan yaxshiroq ko'rinadi kapadzegacha <gabitega> ham yomon o'ynamayotgandik deya olaman ha ruhiy muammolar bo'ldi <gabitega>, yil boshida unday emasdi-ku. 07, 04 natijalari bunday holatda futbolchilar nima his qilishadi ahvol ruhiyat qanday deylik afonin bunday o'yinlardan keyin nimalarni his qiladi o'zim uchun javob beraman barcha uchun nimadir deyishim qiyin ha <laughs> yirik hisobdagi mag'lubiyatlar yomon ta'sir qiladi lekin aytamanki vadim afonin doim kurashgan oxirgacha o'ynagan maydonni tezroq tark etish tezroq o'yinni tugatib olish va dam olish haqida umuman o'ylamayman noxushliklardan qochish menga xos emas odatda legionerlar masalan siz kabi yoshligida ketgan futbolchilar faoliyatini yakunlash uchun kuchsizroq ligalarga kelishadi yoki vatanlariga qaytishadi siz o'zbekistonga faoliyatingizning so'nggi bosqichlarini <laughs> o'tkazish uchun keldingizmi yo'q men hali kuchga to'laman hali ancha o'ynagim bor ruhan tayyor bo'lish kerak bunday o'ynash uchun hayotimda shunday holatlar bo'ldiki qaytishim lozim bo'ldi futbolga aloqador va futboldan tashqari sabablar hali yuqori darajada o'ynash niyatim bor holatim bunga to'g'ri keladi gap yoshda emas ruhiyat va jismoniy holatda ertamizda bizni nimalar kutayotganini bilmaymiz rossiyadan nima uchun ketdingiz legionerlarga limit qo'yilgan menga aytishdiki limit to'ldi rossiya pasporting bo'lganida qolarding rossiya pasportini olish haqida fikringiz bo'lmaganmi men o'zbekistonning turli milliy jamoalarida o'ynaganman pasport o'zgartirishdan ma'no yo'q vatanim o'zbekiston родина моя milliy jamoa uchun ko'p ham o'ynamagansiz lekin doim chaqiruvni kutganman kutyapman va kutaman axir siz o'ynaydigan nuqtada raqobat juda kuchli meni chaqirsa, aqalli 5-10 daqiqa o'ynatsa ham xursand bo'lardim aytganimdek chaqiruvni doim kutaman hozir yangi avlod o'ynayapti yosh iqtidorli kuchli futbolchilar bor sho'rtanda o'ynaganimga 8 yil bo'ldi o'sha davr futbolchilardan sanoqlilari qoldi futbol falsafasi o'sha o'sha balki qayerlardadir sifat o'zgargandir avvallari tajribaliroq kuchliroq futbolchilar bo'lgandik hozir o'ynash osonmi Такой тяжёлый вопрос. qiyin savol hamma yerga moslashish mumkin ha rossiya futboli bilan taqqoslaganda farqlar bor o'zbekiston chempionati o'syapti bu xursand qiladi rossiya futboli bilan farqimiz yana bir jihatda bu yerda bir klub dominantlik qilyapti u yerda esa 6-7 klubning imkoniyatlari yaxshi mablag' tomonidan bolalar futboli va akademiyalarga e'tibor jihatidan holat yaxshiroq o'zbekistonda ham yaxshi men bu mavsumni hisobga olmagan bo'lardim koronavirus ko'p narsani o'zgartirib yubordi legioner bo'lish nima degani быть kim bo'lmasin adaptatsiyaga moslashishga bog'liq axir hamma har xil men yoshligimda ketganman va yoshroq futbolchilarga maslahatim kurashish o'sishdan to'xtamasin bir soniyaga ham bo'shashmasin rossiyada raqobat juda kuchli biroz bo'lsada chalg'idingmi tamom o'rningni yo'qotding mashg'ulotlarda ham o'yinda ham o'z imkoniyatingni maksimum ko'rsat futboldan tashqaridagi masalalarga chalg'imaslik muhim faoliyatingizni yakunlagach o'zingizni qayerda ko'rasiz bu haqida o'ylashni istamayman o'ylab ham ko'rmaganman xayolim va hayotim futbol bilan band ertaga qayerda qaysi sohada bo'lishimni bilmayman bugun futboldaman shu asosiysi afonin maydondan tashqarida qanday хороший вопрос тяжело тветит javob berish qiyin oddiy insonman yaxshi ota keling o'zimga baho bermang. futbolni tashlab ketish fikri bo'lganmi hech qachon нет вот именно такихмы bunaqasi bo'lmagan tun ortidan tong otadi ha qiyinchiliklar bo'lgan lekin hech qachon tarvuzim qo'ltig'imdan tushmagan tashlab ketish haqida o'ylamaganman qiyinchiliklar kishini toblaydi chiniqtiradi chidamli qiladi futbolda ham hayotda ham yaxshi bo'lishga yuqoriroq o'rinlarni egallashga atrofdagilarga yaxshilik qilishga intilaman men maksimalistman bundan yuqoriroq marralarga erishishim ham mumkin edi bu yerga qaytganim ham yaxshi axir men traktor tarbiyalanuvchisiman bu men katta bo'lgan joy bolaligim va yoshligim o'tgan stadion men o'zimni doim o'zbekistonlik deb hisoblaganman o'zbekman Uz